Ozod Nazar Plus mikrofon oldida Sarvar Usmon bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'zbekistonlik tadbirkor Bahodir Choriyev. Bahodirjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ozod Nazar demadim, Ozod Nazar Plus dedim. Siz bilan faqat bitta mavzuda gaplashamiz. Ahmad Boy bilan bog'liq masalalarni gaplashamiz. Facebookdagi sahifangizda ko'zim tushib qoldi. Ja achchiq bilan boshlabsiz matnni. 2 kundan buyon Ahmad Boyni himoya qilish bilan ovoraman. Bu yerda Ozodlik radiosining jurnalistlari masalaning asl mohiyatini tushunmay, eshittirishlar olib borayotgani insonni qotirib yubordi debsiz. Ensangizni Ozodlik qotirib yuborgani uchun balki uzr so'rashim kerakdir. Endi uzr so'rashim kerakmi, yo'qmi, suhbatni oxirida bilinadi. Marhamat qiling, Ahmad Tursunboyevga, o'sha moliyaviy piramida qurgani aytilayotgan Ahmad Tursunboyevga advokatlik qiling bugun. Marhamat. Nimadan boshlaymiz gapni? Avvalambor shuni ta'kidlab aytib o'tishim kerakki, bu Ahmad Boyni moliyaviy faoliyati bu qanaqangi firibgarlik yoki moliyaviy piramida emas. Unga yaqin turmaydi. Uni faoliyatini biz ro'yxatda o'tmagan moliyaviy investitsion fond deb qarashimiz mumkin. Siz bunday xulosaga Ahmad Tursunboyev bilan shaxsan tanishligingiz orqali kelganmisiz yoki e'lon qilinayotgan xabarlardan paydo bo'ldimi bu xulosa? Ahmad Boy bilan men tanish emasman, yigit bilan ko'rishmaganman, gaplashmaganman. Lekin O'zbekistondagi ichki O'zbekistonda bo'layotgan ichki voqealarni diqqat bilan kuzatib boraman. O'zbekistonda shuni aytish kerakki, avvalambor O'zbekistonda siyosiy krizis, siyosiy tanazzul ketmoqda. Siyosiy tanazzul bu hamma sohalarga o'zini natijasini ko'rsatyapti. Shu bilan birgalikda iqtisodiyot masalasida. Mana bir misol keltiraman. Hozirgi kunda bironta o'zbekistonlik banklarga ishonmaydi. Xususiy banklar deyarli yo'q. Investitsion fond haqida xalqda yoki bir nima deydi, bir tadbirkorlarda yaxshi tushuncha yo'q. Vaholanki Ahmad Boyni hozirgi faoliyati buni investitsion fond deb qarashimiz mumkin. Chunki bu tadbirkorlarning qo'lidagi tadbirkorlik xohishi bilan ko'paytirib olish uchun mana shu berilayotgan sarmoyani boshqa tadbirkorlarga to'g'ri foiz hisobida beryapti. Bu yerda Bahodir, keling suhbatimiz ma'nisi chiqishi uchun, suhbatimiz davom ettirish uchun o'sha investitsion fond nimaligini oldin tushuntirib bering. Yaxshi, qarang, mana biz AQShga kelganmiz, kelganimizda ham bizga shunaqa bir maxsus bir dastur taklif qilingandi. Bu mana shu qochoqlar uchun. Siz ishlagan pulingizni mana shu fondga topshiring, bir yildan keyin ikki barobar qilib olasiz. Bunaqangi fondlar AQShda ham bor, lekin AQShda bilasiz, juda ham kuchli raqobat. Bu maxsus dasturlar orqali mana shu chetdan kelgan siyosiy boshpana olganlar uchun bu shunaqangi bir valik fondlar tashkil qilingan. Ahmad Boy masalasidir. Yo'q. Investitsion Bahodir. Bahodir, oldin investitsion fond nimaligini Ahmad Boyga aralashtirmasdan tushuntiring. Yaxshi, investitsion pul odamlarning mana shu xalqning qo'lidagi ortiqcha pulini biron bir banklar orqali mana shu bank yoki bank muassasalariga o'xshagan tashkilotlar orqali aholidan pulni yig'ib olib foiz hisobiga ularga foizda daromad va'da qilib boshqa mana shu pulga muhtoj tadbirkorlarga yo'naltiriladi. Ya'ni ular o'zlarini istagan yo'nalish bo'yicha savdo sotiq yoki bir ishlab chiqarish yoki boshqa bir xizmatlarga sarf qiladi. Demak, xalqni qo'lidagi ortiqcha pulni bu fond yig'ib olib, bu ko'proq mana shu tadbirkorlarga yo'naltiradi. Bankdan farqi shundaki, bank bu masalada sal fikrroq ishlaydi. Chunki bankning talablari ko'p, investitsion fond ko'proq mana shu tavakkalchilikka, riskka borib ishlaydi. Albatta, bular ham davlatdan ro'yxatdan o'tib, o'z vaqtida soliqlarni to'lab borishi kerak. Xo'p, mana siz Amerikaga kelganimizda bizga shunday fondlarga yotqizing pulingizni, bir yildan keyin ikki baravar qilib olasiz deyishgan dedingiz. Shu gapni aniqlashtirib olsak-da, sizga bir yildan keyin ikki barobar qilib olishingiz ham mumkin deganmi yoki olasiz deganmi? Olasiz degan. Sizga aniq sizga valiga biz bilan bergan. Bu nima deydi? Bu garantiya bilan bergan. Yutqizib qo'yishingiz mumkin degan emasmi? Endi men chunki bizga taklif qilingan, lekin men chuqurroq bormadim, chunki bilasiz, Amerikaga kelgan odamni o'zini
mana shu yangi ro'zg'or qurish kerak, o'zi pulga muhtoj bo'ladi. Shu sababli men o'qib o'rgangandim, lekin hali pul qo'ymaganim sabab ortiqcha pulim yo'q edi, o'zim pulga muhtoj edim. Shuning uchun agar to'liq informatsiyangiz bo'lmasa, Bahodir, chala informatsiya bermang, chunki unaqa agressivniy fondlar bo'ladi va ularga pul qo'ysangiz, chindan ham ikki barobar ko'payishi ham mumkin, qo'ygan pulingizni mutlaqo yo'qotishingiz ham mumkin. Shunaqa riski bor ularni va shu risklar aytiladi. Mana endi davom etamiz. Yana bir tomonni hisobga oling, AQShda ular ro'yxatdan o'tgan va shu bilan birga ular sug'urtalangan ham. Ha. Agar fondlar ba'zi birlari to'la olmasa, sug'urta ham bo'yniga olish mumkin. Siz har ularni mana shu nizomlarini, ularni majburiyatlarini, ularni o'sha va'dalarini kafolatlashni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Xo'p, biz investitsion fondlar to'g'risida qanchadir tasavvurga ega bo'lgan bo'ldik. Davom eting. Endi qarang, O'zbekiston sharoitida, O'zbekiston sharoitida bunaqa fondlarga imkoniyat yo'q, chunki davlat hamma tomonni, ayniqsa iqtisodiyotni o'z nazoratiga olib, butun bugungi kunda pul kredit siyosatini tanazzulga olib bordi. Xalqning qo'lida ma'lum miqdorda pul bor. Insonlar harakat qiladiki, mana shu pulini oz bo'lsa-da ko'paytirib, biron bir ishlarga qo'shib va foyda olishni harakat qiladi. Izlashadi, bankka bora olmaydi. O'zbekistonda boshqa ishonchli bir maliklar yo'q. O'zbekistonda mana shu pulni qo'yib, sarmoyani qo'yadigan qonundan o'tgan bir tashkilotlar yo'q. Shu sababli harakat qiladi. Ahmadboy yoki shu kabilarga taklif berib, mana menda pul bor, marhamat shuni bir ko'paytirib berish yordam qiling deb. Boshqa tomondan esa Ahmadboyga o'xshaganlarga pul so'rab kelishadi, menga bir pul yordam qiling foizga, men mana shuni tadbirkor ishi bilan shug'ullanyapman, pul yetmay turibdi, mana shu pulni men ko'paytirib qaytarib beraman. O'rtada ikki tomon bilan kelishadi Ahmadboy kabilar. Bularni bitta xatosi avvalambor davlat siyosati, umuman olganda Marosh Karimovni rejimini siyosatini anglab yetmaganligida. Ular faqat o'zlarini akalariga, o'zlarini tankalariga, krishalariga ishonib ish qilishga. Ularning bir xatosi. Ikkinchi xatosi O'zbekistonda katta boylarni doim sindirib kelishadi. Nima uchun? Chunki ular nazoratdan chiqib ketishdan qo'rqishadi. Ahmadboy kabilar hukumatni katta bir pul kreditiga aralashgan insonlar, o'zlari bilib bilmagan holatda. Bunday holatda davlat uzoq vaqt nazorat qilib kuzatib kelib va bir kun ularni sindirishga, mana shu Ahmadboy kabilarni boshiga qora kun solishga harakat qiladi. Bahodir, shu o'rinda keling, yana bir savol berishimga imkon bering. O'zbekistondagi pul kredit siyosati masalasida aytgan gaplaringizni bir tinglovchi sifatida, jurnalist sifatida emas, sizni tinglovchingiz sifatida qabul qildim deylik. Va shunday vaziyatda Ahmad Tursunboyev o'sha ro'yxatga olinmagan investitsion fond qildi dedingiz. Mana shunday sharoitda. Sizda qandaydir bir ma'lumot bormi? O'sha investitsion fond, Ahmad Tursunboyevning investitsion fondi aholidan jalb etilgan pullarini qaysidir bir loyihalarga yotqizgani to'g'risida sizda ma'lumot bormi? U yoki bu ishxonani aksiyalarini sotib olishga, u yoki bu shirkatni aksiyalarini sotib olishga va hokazo. Bormi sizda shunaqa ma'lumot? Menda ma'lumot yo'q. Chunki Ahmadboy bilan tanish emasman, uni qog'oz ishlari bilan, uni biznesi bilan tanish emasman. Lekin umumiy holatdan kelib chiqib, shuni aytishim mumkinki, mana qarang, O'zbekistonda juda ham ro'yxatdan o'tmagan, hali nima edi, bir yashirincha ish olib borayotgan Ahmad kabilar, mayda Ahmad kabilar juda ham ko'p. Ularga xalq doim murojaat qiladi. Chunki qarang, mana misol uchun bir o'ylab ko'ring. Qanchadan qancha insonlar Rossiyaga, Qozog'istonga yoki boshqa davlatlarga ishga ketishadi. Ularni har birida mol yoki bironta bir aliki yo'q, qo'shimcha puli yo'q. Ular kimga murojaat qiladi? Mana shu puli bor odamlarga murojaat qiladi. Albatta foiz hisobiga. Ular pul berayotgan albatta foiz hisobiga ularga pul beradi. O'zlariga pul beruvchilar o'zlariga kattaroq pul kerak, chunki ularni qo'lida ko'plab mijozlar bor. Demak, nima qiladi? Ular Ahmadboy kabi katta boylarga murojaat qilishadi. Shunaqangi sxema bilan bu yerda ishlanadi. Ikkinchi tomoni bor. Chetdan katta miqdorda mol, tovar olib kelayotgan tadbirkorlar bor. Ular bankdan pul olisholmaydi. Bilasiz, bankdagi hozirgi qog'ozbozlik, byurokratizm yoki bu masalaga nima aytib o'tdi. Bankdagi to'sqinliklar. Ular Ahmadboy kabilarga murojaat qiladi. Bemalol ishonchga kirgan, o'zaro ishonchda bular. Pulni olib, katta pulni olib,
tovarni olib kelib, yana pulni qaytarib beryapti. Ahmadboy albatta bu yerda o'zini foizi olgan holda, o'zini foydasi olgan holda odamlarga mana shu pulni qaytarib beryapti o'z vaqtida. Bu yerda hech qanaqa piramida emas, faqat Ahmadboy orqali odamlar, Ahmadboy bu yerdagi bir boshlanchi, bir bozor. Bozor mana shu shaklda bu ishlaydi. Bu nafaqat bu tadbirkor yoki bu chetga chiqadigan muhojirlar, balki ko'pdan ko'p sohalarda insonlar pul bilan ishni bitkazishga harakat qiladi. Bu hamma joyda bu, nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda. Mana shunday holatda Ahmadboy kabilarga murojaat qilinadi. Xalq o'zini pulini ishon topshiradi, boshqa tadbirkorlar Ahmadboydan mana shu pulni olib va pulni foiz bilan qaytarishadi. Bu yerda hech kim kuyayotgani yo'q. Bahodir, siz aytayotgan gaplarni men qabul qilgan bo'lardim agar mana bu informatsiya bo'lsa. Ozodlik manbasini aytishicha, Ahmadboyning ofisida uyushtirilgan taftish natijasida eshiting, 13 milliard 138 million so'm va 7 million 900 ming AQSh dollari musodara qilinibdi. Bu pul musodara qilinguncha jalb etilgan pullar qayoqdaligi hali noma'lum. Mana shundan ham ko'rinib turibdiki, Ahmad Tursunboyev, agar shu informatsiya rost bo'ladigan bo'lsa, Ahmad Tursunboyev bu pullarni hech qanaqa loyihaga yotqizgan emas. Endi moliyaviy piramida emas dedingiz va tinglovchilarimiz ko'pchiligi, tahlilchilarimiz ko'pchiligi Ahmad Tursunboyev yaratgan ishxona to'g'risida gapirar ekan, uni o'sha Mavrodi qiyan MMMga o'xshatyapti. Siz aytyapsiz, moliyaviy piramida emas, ya'ni o'sha MMM emas deyapsiz. MMM emasligini isbotlab bering. Yaxshi, endi qarang, sal kengroq yoritish to'g'ri keladi. Mana qarang, O'zbekistondagi mana shu O'zbekistonni bir kattaroq bozor deb tasavvur qilsak, bozorda o'zining darvozasi bor. Darvozada bu davlat banklari turish kerak. Darvoza lang ochib kirganga chiqqanga ham o'zini xizmatini ko'rsatib, bu yerda hamma bozorda o'zini ishini qilish kerak. Endi qarang, mana shu kirish bozorida banklar juda ham qattiq nazoratga olgan bu mijozlarini. Har xil qog'ozbozlik, har xil haligi nima edi, poraxo'rlik, boshqa. Odamlar bu katta darvoza kirishi bezib qolgan, lekin bozorga kirib chiqishlari kerak. Nima qilishadi? Orqadan tirqishdan harakat qiladi, tirqishdan pulini uzatib, u yerda pul olishga harakat qiladi. Bu tirqish keyinchalik kattari bir derazaga, deraza esa bir darchaga aylanib qolgan hozirda. Mana shu darchada odamlar katta pulini kiritib olib chiqyapti bozorga. Bu siz aytayotgan summa unchalik katta summa emas. Manimcha bu bor yo'g'i bir haftalik yig'ilib qolgan summa. Bilasizmi, agar siz mana shu Ahmadboyni 4 yoki 5 yillik pul oldi berdi desa hisoblasangiz, bu katta bir tog' hosil bo'ladi. Ha, o'sha tog' qayerga ketdi? Bahodir, mana siz aytyapsiz. Shoshmang. Hammasiga tushunib beray. Siz mana Ahmadboyda 40 ming yoki 45 ming mijozi bor deyapsiz. Mana shu mijozlarni yarmi pulni bergan bo'lsa Ahmadboyga, yarmi undan pul olishgan. Bilasizmi? Pul odamlarni bir qismi odamlarni qo'lida, o'sha katta qism odamlarni qo'lida. Qachon odamlar qaytarib bersa, Ahmadboy xalqqa qaytarib beradi. Chunki hozir Ahmadboy o'z qamoqda ekan, bu narsa bo'lmaydi. Bu siz aytayotgan summa atigi bor yo'g'i, mani fikrimcha bir haftalik yig'ilib qolgan u miqdor. Bu yerda oylik ham emas, yillik ham emas. Ahmadboy 4 yil 5 yildan beri bu faoliyat bilan shug'ullanyapti deyapmiz. Agar shug'ullansa bu katta bir topib ketish kerak edi. Shuning uchun umuman piramida degan narsani Ahmadboyga ishlatish noo'rin deb. Masalani boshqacha qo'yay bo'lmasa, savolni boshqacha qo'yay bo'lmasa. Mana odamlarga qaytarib bergan deyapsiz. Odamlar dividend qilib olmadi deylik. Ha, o'sha 100%lik dividendni olmadi deylik. Odamlar faqat Ahmadboydan kredit oldi deylik, ha? Shu to'plangan pullardan kredit oldi. Odamlarning qo'lida hozir u pullar kredit, qarz va ular qaytarilishi kerak deyapsiz. Ahmadboyning qo'lida u pul qayerdan ko'payib qoladi? O'zidan o'zi pul tug'ish kerak-ku, pul ishlash kerak. U omborxonasida yotsa, qayerdan ko'payadi u pul? Nima hisobiga odamlarga? Shuni tushuntirib bering menga. Yaxshi, keling, yana mavzuga sal qaytamiz. Ahmadboyni mana shu xonadondan olingan pul, mana ulashibchi bir haftalik pul. Bu odamlarni mana shu kelgan odamlarga kredit berish yoki ularni dividendi foizini berish uchun ishlab turilgan summa.
asosiy pul odamlar undan mana davlat televideniyasi aytyapti 40% bu odamlarga kreditga qarzga pul bergan. 40% bu noto'g'ri deb o'ylayman. Balkim 15-20% bo'lishi mumkin. Bu 40% juda ham katta O'zbekiston sharoitida. Keling, mana shu 20% tadbirkor deylik, mana shu tadbirkorlarga Ahmadboy kredit beryapti. Demak, Ahmadboy agar u pulni 1 yilda qaytara olsa, uni mana shu daromadi uni foizi bilan agar $1000 bo'ladigan bo'lsa, bu yerda 2400 bo'lib qaytib keladi unga. Demak, 2400dan bu $1000 haligi odamlarga beradi qaytarib, olgan odamiga yana 1 yillik daromadini beradi. Bunda bu taxminan yana $1000 deylik, Ahmadboy o'ziga mana shu yerda 400 qolyapti. Yo'q, aja g'alati arifmetika bo'lyapti-da, qarang-da. Masalan, men Ahmadboydan qarzga pul olsam, kredit olsam, men unga 40% qilib qaytaraman-a? Yo'q, 40%dan 20% deylik. Ha, biz hozir ikkalamiz fol ochishga haqqimiz yo'q-da. Bu aytilgan informatsiyadan kelib chiqishimiz kerak. Endi Ahmadjonga men pul berib tursam, u 100% qilib qaytarar ekan. 100% qancha bo'ladi? 1 yilga, demak, siz $1000 2000 olasiz. Ha? To'g'rimi? Ha? Ahmadjon qarz bersa, 40%ga berar ekan. Ahmadjon mendan qarzga olsa, 100%ga olar ekan. Bu qanaqa? Arifmetika bu. Arifmetika bu yerda sal noo'rin bo'ladi. Ahmadboy yiliga 100% oladi. 100% qilib beradi. Lekin uningdan olayotganlar ham oyiga 40%, yiliga emas bu. Oyiga 40% bilan bo'lish kerak. Lekin oy 40% uchun ko'tarmaydi. Hatto tadbirkorlar undan olish mumkin. 11-12-15%ga oyiga. O'rtaqollari 20% olish mumkin. Bu 40% bu uydirmayin, noto'g'ri. 40% bu oylik deb tushuning aka, yillik emas. Xo'p, demak, nima bo'lganda ham sizning nazaringizda Ahmad Tursunboyevni faoliyati O'zbekistonda olib borilayotgan pul kredit siyosatining noto'g'ri ekanligidan. Shundaymi? Xuddi shunday. Ahmad Tursunboyev, sizning nazaringizda jinoyat kodeksini buzganmi, buzmaganmi? Mening nazarimda, avvalambor O'zbekistondagi mavjud tuzum, hukumat, jinoyatchi hukumat, o'g'ri va qaroqchilik hukumati. Ular mana shu qonunni pish qilayotganligi uchun, ular o'zlari noqonuniy bo'lganligi uchun Ahmadboy bu qonunni buzgan deb hisoblamayman. Ahmadboy tadbirkor. Hukumat avvalambor tadbirkorlarga sharoitni qilib berish kerak, yaratib berish kerak. O'zbekistonda raqobatni, erkin bozor iqtisodiyotiga o'tilgan raqobatni shakllantirib berish kerak va Ahmadboylarni mana shu raqobatda faoliyat yuritishga imkon berish kerak. Hukumat jinoyatchi ekan, demak uni qonunlari ham jinoyatchi hisoblanadi. Ahmadboyni men jinoyatchi deb hisoblamayman. Bahodir, O'zbekiston hukumati to'g'risida hozirgina aytganingiz fikr, bu sizning shaxsiy fikringiz. Tinglovchimiz qo'shiladimi, qo'shilmaydimi? Bu sizning shaxsiy fikringiz. Siz O'zbekiston hukumatiga bergan baho. Lekin bunday bahoingiz bormi, yo'qmi? Rasman jinoyat kodeksi bor va O'zbekiston hukumatini aytishcha, ma'murlarni aytishcha Ahmad Tursunboyev bir necha moddani buzgan. Demak, 165-modda tovlamachilik, 168-modda firibgarlik, 170-modda aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan mulkiy zarar yetkazish. Shuningdek, 177-modda valyutani qonunga xilof ravishda olish va 178-modda chet el valyutasini yashirish bo'yicha ham ayblanmoqda, gumon qilinmoqda shu jinoyatlarni sodir etganlikda. Savol. Agar O'zbekiston hukumati bugunga kelib, mana shu moddalar bo'yicha Ahmad Tursunboyevni jinoyat qilgan, shu moddalarni buzgan deyotgan ekan, nima uchun bugun aytyapti? Nima uchun kecha aytmadi? Nima uchun 1 oy oldin aytmadi? 6 oy oldin aytmadi? Endi keling, bu masalaga kengroq javob berish harakat qilay. Bir vaqtlar mana shu 2001-yilda
men ham 167, 168, 205, 200, tashmasam 209-chi moddalarda ayblanganman. Men ham tamoda bo'lganman, ko'rganman bu ayblovlarni qanchalik adolatsiz menga qo'yilganligini. Men xohlaymanki, hozir agar dunyodagi aniqroq bir nima edi, bir adolatli sud bo'lsa, men albatta bu mana shu ishimni ko'rib chiqishni xohlayman. Chunki qanchalik mana shu uyushtirilgan ishni boshini o'tkazgan ekanman, men tadbirkorlarni O'zbekistondagi sharoitini, O'zbekistondagi ularni kechirayotgan qiyinchiliklarini juda ham yaxshi tushungan holda gapiryapmanki, avvalambor mana shu Ahmadboy masalasi yana qaytadigan bo'lsak, hukumat bularni faoliyatini zimdan kuzatib keladi. Qachonki hukumatga bularni beozorlikdan bir kengroq haligi maydonga chiqishi, ya'ni ular o'zlarini ulardan davlat xavf sirashni boshlagandan keyin davlat ularni yo'qotishga, ularni qamashga harakat qiladi. Ya'ni ularni yunoyatchiga aylantirib qamashga harakat qiladiki, chunki uni atrofidan minglab odamlar uyushyapti. Hukumat uyushganlardan, har qanaqangi uyushganlardan, uyushgan tashkilotlardan qo'rqadi. Bu yerda ham Ahmadboy masalasida hukumat uzoq kuzatib kelib va unga qarshi uni faoliyati to'xtatishga qaror qilgan. Lekin shuni hukumat esdan chiqarmas kerakki, mana shunaqangi qadamlari bilan O'zbekiston hukumati o'ziga yana bir katta bir zarbani urdi-ku. Chunki aytishi mumkin, qo'liga mana shu Ahmadboyga beriladigan muxtor bo'lgan odamlar endi O'zbekistondan emas, balkim tashqaridan, balkim Qozog'istondan, balkim qo'shni davlatlardan yoki Amerika, Kanadalardan mana shu o'zining pullarini qo'yishga, bir investorlar topishga, ularni qo'yish payti olishga harakatga tushadilar. Endi O'zbekistonda Ahmadboy kabilar bugungi ishonch bo'lsa, bu ishonchni ham hukumat sindirdi. Xalq nafaqat endi bu hukumatga, umuman ularni hukumat har qanaqangi bir qonun qoidalari, har qanaqangi bir xatti-harakatlariga mana shu tadbirkorlarni butunlay ishonchi yo'qoldi. Shuning uchun aytishim mumkinki, O'zbekistonni pul kredit siyosati bugungi kunda o'nglab bo'lmas holatga tushdi. Ya'ni bu bugungi saraton kasalini oxirgi stadiyasiga borib yetdi. Bundan keyin O'zbekiston bu pul kredit siyosatini o'nglab ololmaydi. Bundan keyin tanazzul yanada kuchaysa, kuchayib boraveradi. O'zbekiston bu narsalarni endi o'nglab olishga yoki qadrini rostlab olishga qodir emas. Bahodir, bugun Ahmad Tursunboyev o'sha Chinozda moliyaviy piramida qurgani aytilayotgan Ahmad Tursunboyevga advokatlik qilishga urindingiz. Eng so'nggi savol. Shu himoyani uddalay oldim deb o'ylaysizmi yo'qmi? Endi aka, bilasizmi, mana bizda qorovi bo'sh degan narsa bor, pozitsiya degan narsa bor. Men o'zimni pozitsiyamdan kelib, o'zimni tadbirkorlik, boshimdan o'tgan adolatsizliklar, o'zimdan boshim o'tgan mana shunaqa haqliklarni ko'z oldimga keltirib, Ahmadboyni himoyalashga urinyapman, yana ham himoyalashga davom etaman. Chunki Ahmadboy kabilar O'zbekistonda ko'paysin. O'zbekistonda qachonki, misol uchun, agar O'zbekistonning hozirgi sharoitida agar imkoniyat berilsa, yuzlab turli tuman xususiy banklar va ularning minglab nuqtalari bo'lish kerak edi. O'zbekistondagi odamlar o'zini tumanidagi, o'zini mahallasidagi banklarga ortiqcha pulini qo'yib va investitsion proyektlarga qatnashishi olish imkoniyati bo'lishi kerak edi. Lekin hukumat hamma narsaga aralashib va banklarni nazoratini ham qattiq qo'lga olib, bugungi kunda ham xalqni, hukumatga nisbatan ishonchini butunlay yo'qotdi. Men Ahmadboy yoki Ahmadboy kabilarni qonunni buzdi deb aytolmayman, chunki hukumat o'zi noqonuniy o'tiribdi. Bu sizni shaxsiy fikringiz. Tinglovchimiz qo'shiladimi, qo'shilmaydimi? Bu sizni shaxsiy fikringiz. Bahodir, rahmat sizga. Aziz tinglovchi, Ozod Nazar Plus eshittirishida Amerikada istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik tadbirkor Bahodir Choriyevga O'zbekiston hukumati yuritayotgan pul kredit siyosatiga o'z munosabatini bildirib olishiga imkon berdik. Bahodir, sizga rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling.